Hurmatli O'zbekistonda yashayotgan erkaklar, meni bolamni 3 yil oldin olib qo'yishgan. Qancha uyiga bordim, endi alimentga berdi. Men 2 yildan beri alimentman to'lamayman. Chunki aliment to'layotgan odamlar ham bolasini ko'radi. Men 2 yildan beri bolamni na yuzini na uzoqdan ko'ra olmayman. 3 oydan keyin sud bo'ladi, qamalasan deb aytishdi menga. Hokimiyatga, xotin-qizlar qo'mitasiga, hamma yoqqa murojaat qildim. Uying joying yo'q dedi, hech kimim yo'q dedi, yordam berishga dedi. Turmush o'rtog'im bilan ajrashishimizga sabab meni oyligim vaqtida tushmagani, oylik kech vaqti berilgani bo'ldi. Ha, agar erimga 10 milliondan oshiq pulni bermasam, men qamalib ketaman. Ular bolani boqa olmayotgan ekan. O'shaning uchun mendan aliment talab qilishyapti. Nima uchun mendan farzandimni olib qo'ydi? Men nima o'zim tug'ib katta qilgan bolamga aliment to'laymanmi? Tortib olingan farzandimga men aliment to'laymanmi endi? Shuncha yil ishlab qaynaqayatan xizmatini qildim, kirini yuvdim, ovqatini qildim, ishlab oyligimni qo'liga topshirdim. Men Muskent tumani hokimiyatiga, xotin-qizlariga, keyin RUVDga, mana shu prokuraturalarga men ariza yordamida chiqdim. Ular ishimni hal qilib, bitta javob berishmadi. Fuqarolar sudiga oshiring dedi. Ko'chaga umuman chiqarmayapti dedi. Onasi qachon otkaz yozib bersa, shunda maktabga beraman, shunda ko'chaga chiqaraman dedi. Bolani uy qamoqda olib o'tiribdi. Assalomu alaykum. Xotinidan har oyma-oy jaraq-jaraq aliment pullarini olib turib, uyiga o'tiradigan erkaklar. Do'stlar, YouTube'da GIF konkursini boshlab qo'ydim. Kimga jivoy 2000 dan 4000 gacha YouTube'da obunachi kerak bo'lsa, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar, sponsorlar. Qani unda marhamat boshlang. Bugun sizlarga ataladi bu videom. Hozirda mana bitta singlimiz keldi. Bu singlimizni 2 yildan beri farzandlarini olib qo'yib, alimentga topshirib, aliment pullarini kutib o'tirib, ya'ni alimentni bera olmagandan keyin, ona alimentni bera olmagandan keyin bu onani qamashga harakat qilishayotganligini do'stlar, hozir o'zlaridan hammasini eshitasizlar. Sizni уже sudga berishgan, to'g'rimi? Sudga berishgan. 2 yildan beri farzandni ko'rmayapsiz. 2 yildan ham oshdi, lekin alimentga berganiga 2 yil bo'ldi. Sudga qachon berishdi sizni? Iyulda, 2020-yil iyulida. Necha oy qoldi uje sud bo'lishiga? 3 oy qoldi. Sentyabrda ish qayta ko'riladi. O'shanda agar men sentyabrgacha pul topib bera olmasam, qamalishim yetadi. Siz eringizga o'zingiz tug'ib o'stirgan farzandingizni alimentni bermaganingiz uchun sizni qamashga harakat qilishyapti. Qamashga harakat qilishyapti. O'zimni farzandimmi? O'zimni farzandim uchun. Endi ajralgan vaqtingiz, o'sha vaqtni bitta eslatib o'ting. O'sha ajralayotgan vaqtingiz sizdan qanaqa holatda, ya'ni nima sababdan siz bilan ajralgan eringiz? Erim bilan ajrashishimizga sabab meni tekstildagi oyligim o'z vaqtida tushmagani sababli. Ya'ni siz turmushga chiqib yana ishlagansiz. Uyga o'sha uyga ro'zg'orga yordam uchun ishlab, sizni oyligingiz o'z vaqtida tushmaganligi uchun ajrashganmiz. Ajralib ketgansizlar. Uyda janjal bo'lgan. Sen pul oyligingni o'zing ishlatib qo'ygansan dedi. Yo'q, ishlatmaganman oyligimni. Ketishar ekan, firma o'zgargani sababli desam, ular tushunishmadi. Ertalabgacha janjal qilib, savalashdi pul orqasidan. Daje 1000 so'm kserokopiya uchun pul bermagan odamlar shu oylik masalasida urush janjal chiqarishdi. Sudda daje majlis qilganda ham mayli ishlasin, ishlagan oyligini beringlar deganda ham nima haqqi bor uni? Bizanki yashagandan keyin pulini beradi deb shu masalada ham ular bilan urush janjal qildi. Значит, siz turmushga chiqmagan, siz ijarada yashagan ekansiz. Do'stlar, xullas sizlarga hozir videoni to'la to'kisligicha ko'rishlaringizni xohlayman va hozirda haqiqatan ham O'zbekistonda bunaqa erkaklar ko'payib ketgan. Ya'ni xotinidan aliment olib mazza qilib yashaydigan erkaklar ko'payib ketgan. Men iltimos qilar edim, O'zbekistonga yangi qonun chiqaradigan barcha o'sha deputatlar, partiyalar, hammalaringga iltimos, mana shu qonunga ozgiroq o'zgartirish qilmasalaring, tez orada o'zimizning yigitlarimiz hammasi ishton ro'mol kiyib olishadi aniq. Assalomu alaykum.
Mana tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar. Men bu videoni chiqarishimdan maqsad shu meni holimga tushgan insonlar yoki meni o'rimdagi ayollar ko'rib ana qilsin demoqchiman. Meni bolamni 3 yil oldin olib qo'yishgan. 3 yil olib qo'yishgan bolamni. Bir kunga olib ko'ramiz deb qaytarib berishmadi. Qancha uyiga bordim, endi alimentga berdi. Men 2 yildan beri alimentman to'lamayman. Chunki aliment to'layotgan odamlar ham bolasini ko'radi. Men 2 yildan beri bolamni na yuzini na uzoqdan ko'ra olmayman. Endi esa meni qamashga berishyapti. 3 oydan keyin qama sud bo'ladi, qamalasan deb aytishdi menga. Men o'z nima qilishni ham bilmayman. Murojaat qilgan joylarim qolmadi. Hokimiyatga, xotin-qizlar qo'mitasiga, hamma yoqqa murojaat qildim. Lekin hech qaysi biri umuman atvetan berishmadi, qarashmadi ham. Nima uchun? Qani haqiqat masalan, ko'rayotgan odamlar qani haqiqat? Uying joying yo'q dedi, hech kiming yo'q dedi, yordam berishga dedi. Hammasi qo'l siltab ketdi, bolani oldi qo'ydi. Xo'p, unda to'lamasa nimaga menga uying alimentga beradi unda? Undan ko'ra yaxshisi ona bar bola bilan qolish kerak. Agar shu farzandi bor onalar meni tushunadi. 2 yildan beri bolamni umuman ko'rmayman. Turmush o'rtog'im bilan ajrashishimizga sabab meni oyligim vaqtida tushmagani, oylik kech vaqti berilgani bo'ldi. O'shanga biz ajrashib ketdik. Bolani bir kunga olaman dedi-da, shu bilan qaytib bermadi bolani. Alimentga berdi, yozib yotibdi. Endi esa atkaz yozasan, bolani umuman bermayman deb menga tahdid qilishyapti. Hozir endi ular vasiylik va homiylikka murojaat qilishdi. Hozir esa boladan voz kechgan deb aytishyapti. Menga kim yordam beradi? Kim borim bu yoqda meni oldimga? Iltimos, yordam beringlar, bolamni qaytarib beringlar. Uyim joyim hech kimim yo'q dedi. Yaxshi odamlar ham bordi bu dunyoda. Uyim joyim yo'q bo'lsa, uy olishga ham yordam bering, bolamni qaytib olishga yordam bering, iltimos sizlardan. Kimga murojaat qilishni ham bilmay qoldim. Iltimos sizlardan. Farzandingizni sizdan tortib olib qo'yib, hozir sizni qamash uchun, ya'ni sudga berib qamashdi, nimasini ko'ryaptimi ular? Ha, hozir taraddusini ko'ryapti. Agar sentyabrgacha men ular so'ragan miqdordagi qarzni to'lamasam, meni qamashga hukm qilarkan sudya. Mendan nechta pul qarzingiz bo'ldi? 2 yillik qarzim bor. Общий 10 milliondan oshu. 10 million qarzingizni siz eringizga berishingiz kerak, bo'lmasa qamalasiz, shundaymi? Ha, agar erimga 10 milliondan oshiq pulni bermasam, men qamalib ketaman. O'sha pul endi alimentda, to'g'rimi? Aliment. Ular bolani boqa olmayotgan ekan. O'shaning uchun mendan aliment talab qilishyapti. Men sudyaga murojaat qildim. Bolamni qaytarib bersin, alimentdan atkaz qilsin-da, bolamni qaytarib bersin, boqa olmasam desam, sudya ham meni ahmoq qildi-da, ishsiz ko'rilmagan deb men tegiga yozib berildi. Bu nima o'yin bo'ldimi, nima bo'ldi? Hech kimi yo'qdi, meni izdivatsa qildimi? Men umuman hayron qolyapman. Nima uchun mendan farzandimni olib qo'ydi? Men nima o'zim tug'ib katta qilgan bolamga aliment to'laymanmi? Tortib olingan farzandimga men aliment to'laymanmi endi? Men uni tashlab ketganim yo'q-ku. Mayli aliment to'laydi ayol qachonki fohisha bo'lsa, narkoman bo'lsa yo jinnixonada uchotga turganda onadan olib qo'yish mumkin. Menda nimaga olib qo'yishadi? Mayli yordam hech kimi yo'q, uyi yo'q deyapti. Davlat qatga qarayapti. Qarashgani ham yo'q. Hech kim kimsan deb mensimadi ham daj davlat. Shuncha yil ishlab, qaynaqayatan xizmatini qildim, kirini yuvdim, ovqatini qildim, ishlab oyligimni qo'liga topshirdim. Endi shuni evaziga men bolamga aliment to'laymanmi? Noinsof odamlar shunchalik ko'payib ketdimi? Men umuman hayron qolyapman. O'zbekistonda bormi shu dunyoda yaxshi odamlar yordam beradigan akalar, iltimos sizlardan yordam beringlar, farzandimni olishda yordam beringlar menga. Men Muskent tumani hokimiyatiga, xotin-qizlariga, keyin RUVDga, mana shu prokuraturalarga men ariza yordamida chiqdim. Ular ishimni hal qilib, bitta javob berishmadi. Fuqarolik sudiga oshiring dedi. Fuqarolik sudiga murojaat qilganimda men advokat orqali men unga ariza yo topshirdim. Keyin u o'qib chiqdi-da, bu yaxshi doskanalik bo'lmagan, kamchiligi bor deb menga 2-3 ta gapni yozdirdi tegiga. 2 haftadan keyin borsam, ishingiz ko'rilmagan dedi. Nimaga desam, shunaqa yozgansiz tegiga dedi. Ishimni yuzaki ko'rib chiqishingizni xohlayman deb yozib bergan ekanman. O'shanga shu bilan ishlanib qolib ketdi. Hozirda farzandingizni qachondan beri ko'rmayapsiz? Qancha bo'ldi? 2019 yildan beri pasti ko'rmayman bolamni. Siz qonuniy ajralganmisizlar? Yo'q, qonuniy ular zaks ham qilmagan, qonuniy yashatmagan, to'y ham qilmagan. Shunaqa oila bo'lgan. Shahar turmushga chiqqan. Shahar, prosta.
Hozir qonuniy ajralmagansizlar. Yo'q, qonuniy ajralmadim. Yo'q, umuman qonuniy hujjatdan hech nima yo'q. Faqat bolani o'z farzand nomiga olgan. O'sha ularga faqat bola kerak bo'lgan. Sizda oilaviy sharoitingiz qanaqa hozir? Oilaviy sharoitim oddiy. Hozir men kvartirada yashayman, ijarada. O'zim rahmatli onamni ikkita singillari yordam berib turishibdi. Shu ana qilib ishlayman targ'ovi sentrda oylik olib, ijaraga to'lab, shu bilan kunimni ko'raman. Ata qolgan hech kim menga umuman yordam bermadi. Otangiz hayotmi? Otam tirilar, onam o'tib ketganlar. Aka-ukangiz yo'q. Aka-ukalarim bor, ular umuman atnashina qilishmaydi men bilan. Ot 2 yildan beri sog'inmadingizmi? Sog'indim, qiynaldim. Masalan, men to'g'risini aytsam, nervni bo'lib qolganman. Bu degani, agar qaysi bir anaqa onadan farzandini ayirsa, siqilmaydi, o'ylamaydi. Har kuni bolam ko'zim ko'rinadi, qiliqlari, gaplari. Necha marta yaqinda ham Piskentga borib, bolamni uzoqdan ko'ramansam, qo'shnilar eshitdiki, kuni bilan o'tirdim. Ko'chaga umuman chiqarmayapti dedi. Onasi qachon atkaz yozib bersa, shunda maktabga beraman, shunda ko'chaga chiqaraman deb. Bolani uy qamoqda olib o'tiribdi. Hurmatli O'zbekistonda yashayotgan erkaklar, akaxonlar, advokat, prokuror, kim bo'lsa ham iltimos, menga yordam qilinglar. Mani shu vaziyatdan mani olib chiqib beringlar iltimoslardan. Bolamni olishimga, o'joq qilishimga, shu bolam o'z bag'rimga olishimga yordam beringlar akaxonlar iltimos sizlardan. Sizlardan iltimos qilib so'rayman shuni. Mash Piskent hokimiyati ham shu videodan keyin menga yordam berishar. Shunga sizlardan bor yo'g'i shuni so'rayman. Bolamni qaytib olishimga yordam beringlar.